Bizni uyda kelinni qo'l oyog'i yo'q. Xonasidan chiqmaydi. Hamma ish o'zimga. Kelinning qo'li yo'q. Tinchlikmi, oyi? Ovozingiz mahallani boshidan eshitilyapti. Uyni qara. Xotining ish qilmaydi. Bir emas, ikki bola tinmay yig'layapti. Qaysi biriga ulgursin ona? Biz ham bolaga qarab ish qilganmiz. Xafa bo'lma. Tozalash xizmati kerak edi. Bozorga chiqing. O'zingizga chiroyli kiyimlar oling. Uyni tozalab qo'ying kelgunimcha. Assalomu alaykum. Bo'larkan-u. Rahmat.